Assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari. Sizlar YouTube'dagi Fozilbek Vlogs kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Azizlar, videolarimiz yoqsa like bosib, kanalimizda yangi bo'lsanglar, podpisatsiya tugmasini hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Shunda qo'yilayotgan yangi videolarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasizlar. Videolarimizni boshladik, bo'lmasa qani tomosha qiling aziz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana akalar, xo'p, mana shu parrandalar Quvali Avazbek akamizdan Qo'qonli akamizga hozir shu akalarga baraka bo'lib sotildi mana. Xudo xohlasa, Xudoyim barakatli qilsin. Xo'p, 1 plus 3, xudo xohlasa 2250 so'm ham bor oxirida. Xudo xohlasa, Xudoyim barakatli qilsin, xayrli qilsin. Mana aka. Allah sotgan. Amin. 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 Alloh.